بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال بر يلا بر مرتا قرآن حاتم قلب تقشليك حكم من مالب تلار بنا insanlar عادت خواسا حاتم قلب تقش كيري قدب باقى باقش لاش كيري قدب يوكي شون أسرار ده حكم من مال دمك قرآن حاتم قلشيك بارس ده أصل ده Allah Qur'onni xatm qilib chiqilishligi uchungina nozil qilmagan. Xatm qilib chiqilishlik uning ortidagi bir g'oyaga vosita. Bu g'oyaki Qur'onni tadabbur qilish. Alloh taolo oyatda aytgandek, Kitabun anzalnahu ilayk liyadabbaru ayati va liyatazakkara ulul albab. Bu kitobni sizga nozil qilgan bo'lsak, uning oyatlarini tadabbur qilishlari uchun. Ya'ni insonlar uning oyatlarini tadabbur qilishi uchun nozil qildi va aql egalari undan eslatma olishi uchun nozil qildi. Boshdan oxirgacha aylantirib quruqqa xatm qilib chiqaverish uchun emas. Shuning uchun ham sahobalar aytgan: "Ta'allamnal iymon qoblal Qur'an." Biz Qur'ondan oldin iymonni ta'lim oldik deyishgan. Ya'ni quruq Qur'onni lafzini yodlab o'qib chiqishdan oldin uning ichidagi iymonni ta'lim oldik. Keyin ana Qur'onni ta'lim olsak iymonimiz yanada ziyoda bo'ldi degan. Demak, Qur'ondan tutilgan g'oyani maqsad qilish kerak. Xususan bizning o'lkadagi insonlarga o'xshagan odamlar Qur'onni domlani oldiga ko'tarib boradida, domlaga aytadiki, ana shuni xatm qilib bering, bir yildan beri yotibdi Qur'on go'yoki shu tashlandiqqa aylanib qolmasin degandek qiladida. Keyin domla ham, ha, xo'p, endi nima qildi shu o'qib bersam ham baribir yaxshi-ku deydida, xo'p deb shuni Qur'onni olib qolib o'qib beradi. O'ylaydiki, bu narsada xo'p, nima bo'lganda ham Qur'onni o'qib berish gunoh emas-ku deydi. To'g'ri, lekin siz ana ularning bo'ynidan gunohni soqit qilganligingiz gunoh. Ya'ni o'ylayaptiki bu hozir avom, shu domla shuni bir marta xatm qilib bergani uchun go'yoki mendan soqit bo'ldi shu Qur'onni hurmati deyapti. Endi u xotirjam yuradi. Bo'ldi endi men mana soqit qildim bo'ynimdan. Qori o'qidi shuni bir marta deydi. Siz uni demak o'qib berishligingiz uning gunohkorligi hissini yo'qotishingiz bo'lyapti. Ana shunisi yomon. Qur'onni o'qishligingiz emas, undan shu hissni yo'qotishligingiz yomon. Qachon inson gunohkor emas deb o'ylasa o'zini, ana endi u insonning tavbasini kutmang hech qachon. Tavba qilmaydi. Nimadan tavba qiladi? Chunki o'zini u men to'g'riman deb yuribdi endi. Haqqini ado qilganman deb yuribdi. Uni siz o'qib bermang, bor bilganingdek qiling. Men senga gunohingga yordam bermayman deng. Nima qilishim men kerak desa, o'qisin Qur'onni o'zi. Amal qilsin ichidagi narsaga. Qur'onda Alloh taolo Qur'onni tashlandiq qilishlikda qala rasul ya robbi inna qawmi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Payg'ambar aytdi: "Ey Robbim, bu odamlar Qur'onni tashlandiq qilib qo'ydi." Nima qilib? Ya'ni shu amal qilmasdan. U shunchaki bu mushafni varaqlamasdan degani emas. Amal qilmasdan. Sahobalar davrida ham mushaf Abu Bakr radhiyallohu anhu mushafni jamlab qo'yib qo'yganda turardi. Muammo unda emas edi. Muammo odamlar amal qilmasligida edi. Ular amal qilardi. Bu bizga Yahud nasroniylardan kirib kelgan odat. Yahud nasroniylar dinlaridagi narsalarning quruq ko'rinishini ziynatlab, ko'rinishini bezaydi xolos. Mana cherkovlarni dang'illatib quradi. Kitoblarini shu tilladek qilib, tilla suv bilan yozadi. Ana unaqa narsalar. Xuddiki biz insonlar ham shunga o'xshab qoldi hozir. Din desa shu quruq masjidlarni dang'illatib qurishlik, bezab, ziynatlab, Qur'onlarni har xil shakllarda, ranglarda yozib, chiroyli bir matolarga, qutilarga solib qo'yish. Xushu faqat odamlarni maqsadi. Bu Qur'onni tashlandiq qilish ana shu aslida. Chunki aytdik-ku Qur'on nimaga nozil bo'lgan. Qur'onni mana haqiqiy hurmat qilinayotganligi u amalida ekanligiga dalil. Sahobalar davrida Qur'on teriga yozilgandi. Teri, oddiy bir teri. Suyakka yozilgandi. Taxtaga yozilgandi. Hamma nimani topsa yozib ketaveradi. Devorga yozganmi, nimaga yozsa yozib ketaveradi. Ana bu Qur'onni hurmatsizlik qilish deyilmasdi. Hozirgilarga o'xshab oppoq qog'ozlarga tilla suvdan yozilmagan bo'lsa ham, lekin o'shalar Qur'onni hurmat qilgan insonlar edi mana. Endi bizda odamlarchi? Quruq mana shaklini bezagani bilan ichida amali yo'q. Shuni hurmat qilgan deyiladimi?
Qur'onni tashlaganlar aslida shular mana. Alloh taolo Qur'onda Qur'onni xatm qilib chiqib urmaydilarmi demagan? Afala yatadabburunul Qur'ana am ala qulubin aqfaluha? Qur'onni tadabbur qilmaydilarmi degan. To'g'ri, Qur'onni boshdan oxirgacha xatm qilish bor. Jabroil alayhissalom kelib Rasulullohga har yilda bir marta Qur'onni xatm qildirib ketgan. Lekin bundan maqsad shu tadabburni saqlash uchun. Agar bu tadabbursiz bo'ladigan bo'lsa, uni qilib Qur'onni boshdan oxirgacha o'qib chiqqaningizdan ko'ra, o'tirib bitta surani yaxshilab o'qing. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu oldilariga bir inson kelib aytadi: "Inni la'aqra'ul mufassala fi rak'a." Men mufassal suralarning hammasini bir rakatda o'qib tashlayman deydi. Mufassal suralar degani mayda suralar. Bularni, ya'ni Qof surasidan boshlab o'sha Nas surasigacha bo'lgan suralar deyishadi. Shuncha surani mana bu odam aytayaptiki, bir rakatda o'qib tashlayman deyapti. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu shunda aytganki, "Ahazzan ki hazzi sher." Sherni aljirab o'qigandek qilib ajratib o'qib tashlaysanmi deydi. Ya'ni inkor qiladi. Bu senga sher emas. Uni bir rakatda o'qib tashlayman, ikki rakatda o'qib tashlayman deb aljirab og'zidan nima chiqqan, nima kirganini bilmasdan u sher emas senga deydi. Qur'onga nisbatan hurmatsizlik bu. Shuning uchun demak, mana sahobalarda bu narsa ma'lum bo'lgan. Maqsadi uni sherga o'xshatib o'qib tashlash emas. Bir oyatni o'tirib tadabbur qilganingiz shu yaxshi sizga. Shuning uchun ham qarang, sahobalarning ichida hammasi ham qori bo'lmagan. Hammasi ham qori bo'lmagan. Chunki ularning maqsadi ana shu Qur'ondan tadabburni olish bo'lgan. O'sha bilan mashg'ul bo'lishgan. Bu ayb hammas. Hammasini inson o'qib yura olmasligi. Chunki Alloh kitobini saqlashga va'da bergan, shu kitob saqlanib qolishga kifoya qiladigan darajadagi insonlar yodlasa bo'ldi. Va insonlar keyin asosiy himmatini quruq yodlashga emas, iloji boricha uning ichida olinadigan ahkom tadabburlarga qaratish kerak. Shuning uchun men yaxshi deb o'ylamayman hech ham. Mana shu odamlar agar ya'ni shu mullalar deydigan bo'lsa, shu mullalarni oldiga kitobni xatm qilib bering deb olib ko'tarib kelsa, shu ishni hech ham qilmaslik kerak. Pulga bo'lsin, bepulga bo'lsin. Nega? Chunki mana bu yuqorida aytganimdek, ularga bir yengillatishga o'xshab qoladi. Ularni bo'yindan guvohligi gunohni soqit qilishga o'xshab qoladi. Alloh a'lam.